جبار که صحبت که روز بولگانیز جون کت رحمت الپومش داستان حق ده گپرار کمز الپومش داستاننین یراتلش تاریخه قیسه اصرلرگی بار که تقلاده الپومش داستانه بنا فقط اوزبیکلرده بلکه جمعی که ترکیه اخلرده این شخانه بر داستانلردن بردیشیمز ممکن با آزک ایجاد نامنه است یعنی قدم دوردن تا بگن نکنه چه جانلی جرا حالته ده اجرا قلنب کلیتگن داستان سپلنه من اشو چخط مخم یعنی قدم دوردن بگنگو کنگه چه جانلی اجرا حالته ده یعنی بخشلر تماننه جانلی اجرا حالته کلنب کلیتگن لگه حالی یازو پای دوام است بو انانه بگنگو کنگه چه یشب کلیت بو داستان ترکیه اقلارده من ملت برلگی جیپسلگی حقیده آخسا بای بیرو بلن بای ساره Bir zakatın üstünü tartışıp kalanından keyin. Başarı arkasından arazlar 10 bin ile kongrat elini ağırlığa sağlık. Başın kongratı ile parmakla karıp yönelip getiriyor. Yine bana bakşılar tam ondan ayetilgendi beyti yapısı. Yani ağızdan ağızge utup yaşap geli yaptı dostum. Vokaylar rivoji ham. Uzgar borgen mi şu tarzda? Qaysidir darajada o'zgargan, lekin mohiyat saqlangan. Shu dostonni mohiyatiga qarasak, shu baxshilar kuylagan dostonni mohiyat, unda eng qadimgi tasavvurlar ham bor. Shuning uchun dostonni yaratilish davri, paydo bo'lish davri qadimgi davrlarga borib taqaladi. Ya'ni turkiyaxlarda, ya'ni o'zbek xalqining paydo bo'lish davriga borib taqaladi. Bu yerda asosiy so'z bitta oilani taqdir hikoya qilinadi. Yani özünüz yaxşı bilirsiniz, ko'pgina badiiy asarlarda bitta oilani taqdiri orqali millatni taqdiri hikoya qilib berilgan. Alpomish dostonida ham asosiy voqea Boyburi bilan Boysari xonadonida kechayotgan voqea hikoya qilib berilgan. Ya'ni undan oldin dostonni boshida shajarasi hikoya qilinadi. Burungi o'tgan zamonda deydi, Qo'ng'irot elida Dabonbey o'tganda, Dabonbeydan Alpinbey o'tganda, Alpinbeydan Boyburi bilan Boysari پیدا بوده دیده و افسوس که باید برو بیلم باید سرگه کیگن نکیم اولارد فرزند بومه ایده این فرزند بوم است که رمزی مناجی ایگه چونکه ملت پراکندالی که یست تود آلدن جدی کت ترقیات کی ایرش کن جدی کت دولتچلو کرگن ملت پرچلانشی که یست تود باید برو بیلم باید سرگه کیگن ده باید سر بیلم باید برو نه فرزندسی که اصلا بیرده ملت پراکندالگی ارگو. چون چون داستاندهای واقعیلرده ملت پراکندالگی پرچلنشیه. الله خدا ارگو بیره ورده. باید برو بیم باید سر تویگ بارگندیمونه. چیکن ازاز نمیده. ملت اش دیلیک اش ایلده. باید شاخ بگن آلگندم. چیکن حرمت کمیده. حرمت نجایی قوی میده. و بر پیتلر علیه مسلحت بیارش ممکن با مگن آدملر اونجا مسلحت بیرده. بو ارقال بخشیلر ملتدگی ترقاقلکتی، ملتدگی پرچلانشتی، بعدی جهتن تصویرلب برگن. و ملتگی یعنگی بر اولاد کرک بگن. بو یعنگی اولاد الپامش بلن برچنی قیفاستی نمایان بولاد. یعنی اکی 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 عدی معیشی سبابلر تویلی ترقاقلکی یز تتاده. ملت بولنده، ملت پرچلانده. بای بار بر جایی ده قلی یبده، بای سار اجرالیب باشقا بر یوتگی کتب قلی یبده. بیت خالق بیت ملت پرچلانش که یست تود. آقابت بیرد اش بخشلرد مهارت بده گویلگ شوند نمایان بله. منشی واقعیلرد ش اکتا یاش تقدیر بلن باقله. یعنی آلتانش و برچن. شوند وای سرمن وای برچن دیگه ان قصه بله ده. آن وای برچن دیگه ان یاش تو گونشتم ویت گون ترک جیت باقی نده. شوند چونکه یاشتن ایکلاس بر بری کنگل قویگن، ارتاست محبت بار، لیکن بری قلمق ایلده بری بایسنده قالده. قلمق ایلگه بارگنده برچنگه 40 ده قلمق ایگده، سوچ قویگنده، برچن مکتوب جنته یپده الپامش که، و شو مکتوب دو قویگنده که الپامش اطلانب قلمق یورتگه باره یپده. و شیرده سنو، برپیتلر قدمده، uylanishdan oldin juda ko'p sinovlar bo'lgan. Bu qaysidir darajada ko'pgina turkiyaliklarda hozir ham saqlanib qolgan. Ya'ni yigit va qiz turmush qurishdan oldin o'sha ko'pgina sinovlarni boshidan o'tkazgan. Alpomish dostonida ham bu badiiy jihatdan mukammal hikoya qilingan. Bu yerda Alpomish o'sha o'ziga qo'yilgan turli sinovlarni
yengib o'tyapti-da, barchinni yengib bo'ysinga qaytib kelyapti. Lekin hali millat birlashgan yo'q, boysari yana hali o'sha joyda qolyapti. Yana xabar keladiki, boysarini masalan deylik tutqunlikka tutib, zindoniga tashlagandan keyin Olpomish yana qaytib qalmoq yurtiga boradi. Qalmoq yurtiga bor, endi boysarini qutqarish uchun boryapti. Boysarini qutqarish uchun borganda u turli xilalar bilan zindonga tashlaydi. 7 yillik zindonni boshidan kechiradi. Va 7 yillik zindondan keyin dushmanlarini yengib, yurtiga qaytib kelayotgan paytda u eshitadiki, demak, barchinga ultonta sovchi qo'ygan, unga uylanmoqchi bo'lyapti. Yani yurtda yana parakondalik yuzaga kelgan boysunda. Barchinga ultonta uylanmoqchi bo'lib to'yni taradida, ya'ni o'zini, ayolini, jufti halolini to'yini ustiga kelyapti. Mana shu sujet, ya'ni voqea juda ko'p xalqlarda bor. Mana hindlarda ham Mahabharat dostonida, yoki masa Odissey dostonida, mana Odissey dostonida ham, o'sha Gomerda Odissey dostonida ham aynan shu Odissey uzoq yillik, u yerda 20 yillik o'sha uslatdan so'ng yurtiga qaytib kelganda o'zini yorini to'yini ustidan chiqadi. Va Olpomish ham xuddi shunday 7 yillik zindondan keyin o'zini yurtiga qaytib kelyaptidagin o'zini yorini to'yidan ustidan chiqyapti. Va kim do'st, kim dushmanligini ajratib olyapti. U yerda o'sha juda ko'p haligi muloqotlar bor. Oddiy cho'ponlar bilan, tuyakashlar bilan, boshqa o'sha yerda munosabatni bilyapti. Birinchidan xalqqa, jamiyatga, o'ziga bo'lgan, saltanatga bo'lgan munosabatni bilyapti. Oxir oqibat o'sha dushmanlarini jazolayaptidagi yana o'sha o'zini yori bilan qovushyapti. Deganda oddiy bir 2 yosh o'rtasidagi muhabbat va ayni paytda bir oilani bo'linib tarqalib, parchalanib ketish voqeasi badiiy jihatdan mukammal hikoya qilinib beriladi. Dostonni birinchi qismida voqealar Olpomish dostonini jismoniy jihatdan kamolatga yetish jarayonlarini ifodalayotgan bo'lsa, bu qalmoqlarda o'sha o'zini o'sha dushmanlari bilan bo'lgan o'sha sinovlarda yengib chiqishida aks etayotgan bo'lsa, ikkinchi qismida ma'naviy jihatdan kamolatga yetish jarayonlari aks etgan. Bu o'sha Olpomishda 7 yillik o'sha zindonda uzlatda yotishi, keyin yurtiga qaytib kelish voqealari. Qadim davrdan kuylanib kelyapti deyapmiz. Qadim davrga oid so'zlar, iboralar, masalan deylik, misralar masalan deylik. Biz baxshilar kuylagan dostonni aytayotganimizda birinchi navbatda baxshilarda ijrosiga xos bo'lgan doimiy takrorlanib keluvchi formulalar bor. Ya'ni har doim takrorlanib keladigan misralar bor. Mana shu misralar muhim. Chunki bu misralar qadim tasavvurlar bilan bog'liq. Masalan, ol ol bo'lsin, ol bo'lsin deydi. Yoki tog'lar aziz bo'lar, qor bo'lmasa deydi. Shu yerda aziz so'zi eng qadimiy so'z. Ya'ni aziz deganda biz faqat haligi ijobiy tomonlari bilan bog'liq tushuncha tasavvurlarimiz bor, lekin dostonda kelayotgan aziz so'zida buni xor, vayron ma'nolari ham bor. Endi mana Alpomishni barchinoysiz tasavvur qila olmaymiz. Shunday emasmi? Mana shu dostonda ayollar o'rni qanday, masalan, qanday tasvirlangan ayollar? Barchin o'zini onasiga, ya'ni qalmoq yurtiga ketayotgan paytda xotin bo'lmasmikan erini vaziri deydi. Ya'ni bu yerda birinchidan o'sha qadimda ayolni o'rni, jamiyatdagi o'rni haqidagi tushuncha tasavvurlar bor. Ya'ni bizni shu paytgacha o'qitirib keldiki, o'sha sharqda ayollarga nisbatan yomon munosabatda bu aksincha. Bizda o'sha turkiyaliklarda ayollarning mavqei juda baland bo'lgan. Xotin so'zi bu yerda ayolni sinonim sifatida kelayotgan yo'q. Bu yerda titul, bir unvon sifatida kelyapti. Qadimda o'sha tashqi ishlar vaziri shug'ullanadigan vazifalarini bizda asosan malikalar shug'ullangan, ya'ni shohning ayoli shug'ullangan. Shunga urg'u beryapti, ya'ni xotin bo'lmasmikan erni vaziri degan bitta misrada qadimgi tushunchalar, qadimgi urf-odatlar, qadimgi an'analar, shuning bilan bir vaqtda turkiy jamiyatdagi ayolning mavqei haqida hikoya qilib beryapti, masalan deylik. Shuning uchun bu dostonni men aytamanki, nafaqat o'zbeklarni, balki turkiy xalqlarni urf-odatlari, qadriyatlari, ma'naviyati haqidagi bir qomusiy bir doston. Yana bir narsa borki, biz bu dostonlarni qanchalik chuqurroq o'rgansak, turkiyaliklar qadimda o'sha tili, tarixi, madaniyati bir bo'lgan xalqlarni jipsligini yanada teranroq anglaymiz, misol uchun. Endi mana Odissey dostonini tilga oldingiz. Gurug'li dostoni bo'lgan, qirg'izlarda Manas bo'lgan, turklarda Dada Qo'rqut. Endi Alpomishning o'ziga xosligi nimada? Alpomish
hozir siz aytayotganingizdek ko'pgina o'sha xalq og'iz ijodi namunalari bo'lgan dostonlarga o'xshab ketadi. Manas dostoniga. Manas dostonini o'zingiz yaxshi bilasiz. Bu qirg'iz eposi hisoblanadi. Bizdagi baxshilar kuylagan doston bilan qirg'izlarda manaschida farqi bor. Manaschilarda hech qanaqangi soz ishlatilmaydi. Ular ham ich ovozda kuylaydi, lekin harakat mimikalari orqali dostonning mohiyatini anglatib berishga harakat qiladi. Bizning baxshilarimiz, olpomish kuylagan baxshilarimiz ich ovozda dumbra orqali yakka holda ijro qilib beradi shu dostonda. Ijroda farq bor. Lekin asarda voqeligida alpomish dostoni bilan manasi voqeligida juda ham o'xshash bor. Ya'ni unda ham ota-ona farzandsiz, unda ham yangi avlod tug'ilyapti, unda ham millat parchalanib ketgan, parchalanib ketgan millatni yangi bir avlod qutqarayapti. Xuddi alpomishga o'xshagan. Yo'q, g'oya bir. G'oya bir. G'oya, ya'ni millatni parchalanib ketishi yangi avlod orqali birlashtirilyapti. Bu yerda yangi avlod deganda nima nazarda tutilyapti? Millatga yangi fikr, yangi tafakkur berayotgan bir yangi avlod haqida gap ketyapti bu yerda. Xuddi shunday Dada Qutb kitobi. Shu dostonlarga qiyoslaydigan bo'lsak, Alpomish dostoni bilan Dada Qurqut dostonidagi ayniqsa 3-chi dostoni keladi, Bamsi Berak haqidagi dostonda voqelikda aynan o'xshash. Ya'ni Bamsi Berak ham ota-onasi farzandsiz, turli sinovlarni boshidan kechirayapti. U ham o'sha ramziy o'liklik holatini boshidan kechiryapti va o'zini yorim to'yini ustiga kelyapti. Millatni birlashtirish uchun o'zining qahramonliklarini namoyish etyapti. Bitta narsaga alohida ahamiyat berish kerak deb o'ylayman. Dunyoning ko'plab xalqlarida baxtchilik san'ati yo'q bo'lgan, unutilgan, bugun yashamayapti. Lekin bizda shu san'at yashab kelyapti. Bugungi kungacha jonli ijro oladi. Shu qadimda baxshilar qanday kuylagan bo'lsa, bugun ham baxshilar shu dostonni bugungi kungacha jonli ijro holatda saqlab, kuylab, keyingi avlodga yetkazishga harakat qilyapti. Shu jonli ijro holatda saqlanib kelayotganligining o'zi juda ham muhim. Shu nuqtai nazardan bu o'zbek xalqining yuksak badiiy so'z san'ati namunasi ekanligi bilan juda ham muhim ahamiyatga ega. Endi asosiy g'oya nima bo'ldi? Aytilmoqchi bo'lgan g'oya qissadan hissa deylik. Asosiy g'oya barcha davrlar uchun bir xil muhim bo'lgan narsa millatni birligi va jipsligi. Millatni birligi, jipsligi nimadan namoyon bo'ladi? Shaxsni adobida, axloqida, tafakkurida namoyon bo'ladi. Millat tarqoq bo'lib ketmasligi uchun shaxslar tafakkuri juda ham baland bo'lishi kerak. Nima uchun Alpomishni ilmiga, tarbiyasiga, shu turli sinovlardan o'tishiga alohida urg'u berilyapti? Chunki millatni birlashtiradigan, jipslashtiradigan qahramonlar, shaxsiyatlar o'zi badiiy jihatdan, tafakkur nuqtai nazardan, fikr nuqtai nazardan juda ham baland bo'lishi kerak. Millatni shaxslar birlashtiradi. Juda katta tarixiy quvvatga ega bo'lgan, juda katta fikrga ega bo'lgan shaxslar birlashtiradi shu muhim. Qolaversa bu yerda bittagina oilani tarixi misolida, hayoti misolida butun bir millatni ham fojiasi, ham kamolatiga qilib berilyapti. Bu o'tmish davrida qanchalik ahamiyatli bo'lgan bo'lsa, o'zini yaratilgan davrida bugun ham shu qadar ahamiyatli. Ya'ni bugun insonlarning adobi, axloqi, ma'naviyati qanchalik muhim bo'lsa jamiyatda, qadim davrda ham xuddi shunday bo'lgan. Ya'ni juda ko'p o'sha tarixiy davrlarni boshidan kechirgan, katta bir davlatchilikni boshidan kechirgan xalqlar o'zining eposi bor. Xuddi biz Alpomish eposimizga o'xshagan. Xalqimiz juda katta bir davlatchilikni, juda katta bir tarixni boshidan kechirmaganda bunaqa epos yaralmagan bo'lardi. Chunki dostonni, eposni asosiy qoidasi olis o'tmishni hikoya qilib berish. Baxshilar bugunda ijro qilmaydi. O'tmish voqeligini ijro qilinadi. Shu dostonda bizning xalqimizning o'tmishi, bizning xalqimizning tarixi juda chiroyli bir tarzda badiiy jihatdan mukammal holatda bir hikoya qilib berilgan.